Mana shu beşlik dastlabki daqiqalardan maydonda harakat qiladi. U davom etmoqda va bu to'g'ri. Dastlabki daqiqalardan oq Eronlik futbolchilar nisbatiga ko'ra, futbolchilar nisbatiga ko'ra Eronliklardan hujum darvoza bo'ldi. Xusravi Sara yo'llagan zarbani darvozabon Gulova yana muvaffaqiyatli qaytarib yubormoqda. Qabul qilib olishda darvoza uchun imkoniyat yo'q, zarba yo'llanmadi. Uzatmalar va darvoza bo'yicha harakat qilib to'xtamaydi. 5 yarim daqiqadan so'ng ko'proq vaqt ortda qolyapti. Golsiz davom etmoqda. Temur Rahmatli. Yaxshi va gol. Hisob ochildi. Yana qanday bo'lishi mumkin deb Sara Sherbegi maksimal darak Ehnas Sara ikinci golga juda yaqin kelishgan edi eronliklar hakamlar guruhi uchrashuvda faoliyat yuritmoqda Parishda Karimi 3-0 va Sara Sherbegi aldashga harakat qilib ko'rdi imkon berishmadi eronliklarda yana xavfli vaziyat yana Sara Sherbegi ayniqsa raqiblarga nisbatan ancha tezkorligi bilan farq qilib turibdi faolligi mana zarba uchun imkoniyat darvozabon emas bu yerda katta yana Maxsa Kamoli va 5-chi gol 4-chi gol shuda. Xo'p, Eronliklar taxmin qiladigan bo'lsa, qandaydir bu borada g'alaba qilish mumkin deb. Yana xato, yana qiyinchilik va 9-chi gol. Sara to'p sal qochadigan bo'lsa, endi tezlik sprinterlik kerak bo'lgan bir paytda. Birinchisini ko'rdik, ikkinchisi esa gol bilan yakuniga yetyapti. Parishda Karimi, sardori Parishda Karimi va mana bu yerda Said Tahnastarani sheriklarga yordamga yetib kela olyapti. Biz rostdan ham chaqqon tez o'y rekashet va gol. Yana bir zarba. Yana bir zarba, yana imkoniyat. Dumalab dumalab to'rt yana darvozaga borib tushyapti. Yana o'sha Sherbegi maksimal darajada o'x yaxshi qarshi hujum. Voy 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 darvozabondan gol deb hisoblashmoqda hakamlar. Yaxshi zarba. Yana Fatimaga qaytdi. Mana bu yerda esa Fatima boshqa Fatodi va Fatimalar ishtirok 4-chi gol deyiladi. Yana bir zarba. Munisa Gulova. Yaxshi, qani endi? Janona Qurbonova va darvozabon qoyilmaqom harakati bilan. Mana imkoniyat. 15 Hoppa! Mana 6-chi gol. Bo'ldi, yakuniga yetdi. Hisob 0-16 Tojikiston hamda Eron jamoalari o'rtasidagi uchrashuv yakuniga yetdi. Eronliklarning g'alabasi bilan tugamoqda. Demak, hozir aytib o'tganim